Bugun sizlar bilan men video olaman. Hozir oldimda og'aynim, ya'ni Charos bor. Shuning uchun asabimni ko'p buzadi. Bu safar biz antiqa qandaydir maxluqni qidiryapmiz. Shu o'rmonda yashar ekan. Sal og'zing yopib tursang bo'lardi. Vau, mana bu nima narsa bo'ldi? Jilemi? Qoyili. Shuni oson sindiriladi. Daraxt shirasini deyman bu. Xullas, shu o'rmonda yashaydigan qandaydir monstrni o'ldirishga qaror qildim. Shunga yarasha like va podpiska bosib qo'yinglar. Va biz videoni boshladik. Balkim gapirmay turasan, men video olyapman. Qurbaqani oppoq ekan. Qop-qora bo'lsinmi? Ha, qop-qora bo'lsin. Sen o'zing o'yning, indamay o'yna. Ko'rib turganlaringdek asab buyog'i o'yin. Qoyil qollang. Men ham shu boshda qoyil qoldim. Yo'q, qoyil qolmanglar. Sizlar eng yomon o'quvchi, eng yomon obunachilar. Ularni unday deya olmaysan, chunki seni videolaringda likelardan ko'p like yig'ib beradi. Shundaymi, obunachilarim? Jim bo'l. Ishonmaysanmi? Qani obunachi? Senda yo'q obunachi. Men video olayotganimda. Chunki seni qo'lingdan kelmaydi. Qo'lingdan kelmaydi, opaqa. Qo'lingdan kelmagan uchun ola olmaysan. Qo'lingdan kelsa olardim shu paytgacha. Qo'limdan kelsa kelmasin. Chunki qo'lingdan kelmaydi, shunga olmaysan. Bo'ldi, qo'pollashma. Sen ham men ham. Uyalmaysan qo'pollashishga. Bu narsalarni yig'ishtirmaymiz. Bo'ldi. Men videoni boshlaganman. Charos, iltimos deyapman-a. Bu nima bola? Jilemi? Nima bu? Tavba. Salom. Qara, seni qutqardim lekin bir urib. Bu tentakmi deyman. Bu yerda bunaqa narsalar ko'p uchrar ekan. Menga nima bularda qo'rqma. Mana bu minorachalar nima narsa ekan? Shu yerda maxluqni biz topib, uni o'ldirishimiz kerak. Yoki u bilan do'stlashishimiz kerak. Hozir oldimda o'sha maxluq o'tiribdi-da lekin.